Kelishiladi. 38 million. Ha. Yili necha dedik? 19. 2019-yil nontovarlardan mana birgina tushibdi Beruniy bozorga. Minakey. Пробег 124 mingmi shunda? Ha. Mana Damas izlab kelganlar. Mana to'shalgan полик lari bor, чехол lari bor ekan. Краска nima gap? Chaqa chuqa bor, ha? Краска chaqa chuqa zanglari bor. Bunga barter bormi? Ya, barter yo'q. Barter yo'qmi? Damas izlab kelganlar berib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Naqd Naqd qimmat emas. Naqd pulga sotaman deydi-da. Mana zanglari bor. Mana Krellar. Ishlab kerakda. Bir qator o'tirib kerak asli ba. Telefon nomericha? Telefon nomer 95 dan 632 47 97. Bir tovarmi mashina? Bir tovar. Bir ход lar ham. Buni shu zanglarni ishlab kerak ekan, расход i bir qator освежить etib kerak ekan, undan keyin bir balon qo'yib berib kerak ekanda. Bir tovarmi ag'a? Yana u. Tinqildab turibdi. Metan bor ekan, ha? Metan bor. Benzinda, metanda barisida yuradi. Magnitofon, kolonkalar bari ishlaydi. Sanab turibdi, ha? Muammo yo'q motor yog'indan Ya, axir, ha? Motordan, dokumentdan. Чётко, ya? Задний мост lar qalay? Нормально? Yaxshimi? Ses chiqmaymi axir? Yo'q, yo'q. Bo'ladi. Telefon nomerini aytdikmi? Hava, yana bir aytib o'tamiz. 95 dan 95 dan. 632 Ava. 47 97. Kim deb chiqadi, ating kim edi? Daniyarda. Daniyar, ha? Nerede uy? Uy Seitkamolovda. Seitkamolov центр da ekanda. Ha, центр da. Bo'ladi Daniyar, yo'llar bo'lsin, savdolaringiz Rahmat. bersin. Yaxshi chiqaverasizlar, Damaslar, arzon Damaslar berganlar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ladi. Cobalt. Cobalt kim ekan? Yashulli siz kim ekan Cobalt? Paket Cobalt izlab berganlar mana. Cobalt bor ekan, biroq egasi yo'qmi deyman. Siz kim Cobalt? Assalomu alaykum. Necha so'm Cobalt? Ya, ana yoqda egasi, qora Cobalt egasi. Ana yigit. Assalomu alaykum. Siz kim? Assalomu alaykum. Yo'llar bo'lsin. Medline deyman deydi buni. Assalomu alaykum. Redline deydi buni, ha? Qora diskini. Necha so'm Cobalt? 160. 160 million, ha? Aa. Yili necha buning? 25 26 kuzov. 25 26. M7 degani bu, ha? Aa. M7. To'shalmagan Evakor полик qo'yibsiz, ha? Ya o'ziniki ham shu Aa. o'zida kelgani bo'yicha. Evakor полик qo'yilgan ekan. Bir to'shaverasizlar olib turib. Bunga nima shart ham накидка tashlaysan tamom, ha? Накид keltirasan tamom. Necha yurgan пробег? 1900. Monitorlar mana shunday multimedialar bilan mana aka. Mana shunday Cobalt. 1900 gaz qo'yilganmi? Yo'q. Gaz yo'q. Benzinda. Qora rang bu, ha? Qora rang. Paket deb aytsa ham bo'ladi. Naqdga beramiz 55 qilsa ketaveradi. Naqd bo'lsa kelishtirib beradi. Bobezlari bor. Nomer telefonicha? 77dan 271 19 72. 1972. Aa. Nasıl ham hel bo'lmadi? Bo'ldimi ya? Otingiz kim? Bahram. Bahram deb chiqaverasizlar. Toza Cobalt izlab berganlar. Bahram aka yo'llar bo'lsin. Savdolarni bersin. Yaxshi. Bor bor olay. Tutibsizlar. Yaxshi. Давай. Sizlarniki? Tushib borib. Cobalt. Cobalt necha so'm Cobalt? 23. 23 yil Cobalt. 84 ming yurib turibdi mana. Bu necha so'm? Краска da ne gap? Краска родной. Salon qismini xabar etgan. Краска si родной deydi. Cobalt. Ikkinchi pozitsiyami u avtomat. To'shalgan полик lari bor. Чехол lar qo'yilgan ekan. Подлокотник bor. Assalomu alaykum. 84 mingdan sal o'tgan ekanda. 84 mingdan sal o'tgan. Краска родной axir, ha? Gaz nechalik? 80lik gazi bor. Так, bunga variantlar bormi? Naqd pul. Naqdga sotish kerakmi? Naqdga sotuv kerak ekan. Telefon nomericha? 97dan 97 dan 787 787 94 98. 94 98. Kim degan oting? Rasul. Rasul deb aloqaga chiqaverasizlar. Cobalt izlab berganlar, родной Cobalt. Bolalar ham yaxshi ekan. Chiqaverasiz aloqaga. Metallik Cobalt. Assalomu alaykum, yo'llar bo'lsin. Necha so'm? Necha so'm Cobalt? Pulini 135 deymiz. 135. Numami, avtomatmi? Avtomat. Avtomat ha, metallik rang. Rang краска родной mi? Родной 100%, tekshirtirib olaveradi. Tekshirtirib olaveradi ha. To'shalmagan ekan ha, полик tashalgan. Yaxshilab tushunganmi? Чехол lari bor ha. Evakuatsiya bor. Чехол i bor. Cobalt sizlarga berib qo'ysa, tashlab qo'ysa Cobalt sizlarga. 24. Usta, ochib qo'y shu eshigini. Ochtirursinmi? Ova. Odamlar ko'rsin. Eshigini ochib qo'y. Eshigi tushib qolsa. 1 tonna 620 ekanda вес i Cobaltlarni. Bu родной balon bu ha? Ova, родной. Gaz bormi? Metan bor. Metanchalik. Ko'tini bosib ber. Bana bir gap aytib. Mana. Bosma. He. Metan bor. Nomerlar ham bor ekan ha. Metanlari bor lekin mana. 60 diskmanchalik. Tushmagan. Запасlarga tushmagan mana. Домкрат, ключ bari bor komplektda. Chelik metan bu. 65. Metan 65 bu. Shunda kichkintoy ekan ha. Xo'jalik qarang. Yengilgan ha. Ova. Tekshirib etmasa boshqa. Pul necha so'm dedik buni? Pulni 135 deylik. 135 kelishib tayini bormi? Narx pul bo'lsa, ozgina kelishib beramiz. Variant bor sizlarda, hamma variant ha. Ova, yetmaganda qarashamiz. Telefon nomeri necha? 99lik 253 23 42. Kim deb chiqadi? Enver deb chiqadi. Anvar deb chiqaverasiz Saliq og'a. Mana. Metalik yana birov bor. Nima bor? 20-yil mexanika. Ova. 18-yil oq цвет i bor. Ha. Mexanika Necha so'm? bo'ladi. 18 ga 100 deyapmiz, 20 ga 110 deyapmiz. Ustunda kelishaveramiz. Ha, Bahram Родной mashinalar. Bahram chiqdimi bugun? Ova, bor. Bormi Bahram? Bor. Bo'ladi, yo'llar bo'lsin. Metalik rang. Yana birovi bor. Ular bo'lsa mexanika, avtomat, farqi yo'q. Shu yana birovi bor edi, chiqaverasiz Saliq og'a bemalol. Bahram aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatsizmi? Yo'llar bo'lsin. Sotamizmi mashinani? Ova. Mashina nima? Ishlayveradi reklama. Baho chiqsa ketaveradimi ya? Baho chiqsa ketaveradi. Ketaveradi ha. Necha so'm? Gentra. 22-yil Oppoq. 28 ming bo'lib turibdi пробег i. Halol yurgan ha? Halol yurgan, ova. 22. Краска родной. Full varianti. Ova. Full. Avtomat bu ha? Ova, avtomat, elegant. Gaz bor. Gazi bor, metan, ova. Краски, Пробег ham родной 28 ming. Краска bor. Краска toza. Краска toza. Yarim balon qo'yilib turibdi. Puli necha so'm deymiz? Pulni 150 aytamiz. 150 million Sal aytiladi. ustunda kelishsak bo'ladi. Barter bormi? Barter barda ustuna men pul berishim kerakda uning. Ha. Hyundai Sonatami, bir narsa bo'lsa, ustuna pul beraman. Qimmatroq mashina kerakda. Ova. Ha. Telefon nomer 93 dan 202 78 70. 78 70. 78 70 ha. Корейский mashina bo'lsa da bo'laveradi unda Hyundai ha. Hyundai Иномарка. Hyundai shu 22-yil, 23-yil, 21-yil variantlari bo'lsa, ustuna pul beraman men. Do'stlar, shunday nurlar bor ekan. Qimmatroq mashina bo'lsa almashaman deydi. To'shalmagan evakor полик lari bor, чехол qo'yilgan ekan. Avtomat коробка Gentra. Lyuklar ham bor ekan mana aka. Bugunlar yaxshimi? Chiqaverasiz Saliq aka, qahramon deb. Qahramon aka, elegant ha? Ova. Bola yo'llanib bo'lsin, savdolanib bersin. Chiqaverasiz Saliq aka. Mana shunday. Avtomobil sotamizmi? Assalomu alaykum, yo'llar bo'lsin. Chaqqanmisiz? Assalomu alaykum, omonmisizlar? Assalomu alaykum, yo'llar bo'lsin. Necha so'm mashina? 140 millionmi? Cobalt. Nima degan bu? Midline deganmi? Yo'q, bu Avtomat bu ha? ova, avtomat. Necha so'm puli? Puli 140. 140 million ha? Yili necha? Yili 23. Краска da ne gap? Краска si родной. Краска si родной mi? Ova. Пробег necha bo'lgan? 13. 13 ming yurgan ha? Ova. Buni MCM variant etib ishlasa bo'ladimi bulardan? Uni Mana rulni o'zgartirib, media qo'yib, mana monitor qo'yibsiz-ku. Men tushunmayman biroq. Ha, tushunmaysiz ha? Ava. Telefon nomerini ayting. 99dan 960 75 93. Kim degan otingiz? Otim Baxtiyor. Baxtiyor aka deb chiqaverasizlar. Cobalt izlab yurganlar. Variantlaringiz bormi? Bolalarniki bu. Variantlaringiz bormi axir? Variant ko'p, pulni bersam variant ko'p. Ya, barter to'shalgan ekan. Чехол lari bor. Unda vaji yo'q ha, barter, ha? Naqd pulga sotish kerak ha. Narxga sotish kerak. Telefon nomerini aytdik ha? Telefonda aytdik. Пробег necha bo'lgan? 13 13. Ha, 13 yurgan ha. Yaxshi. Savdolarıngiz bersin, yo'llar bo'lsin. Yana. Cobalt izlab yurganlarga berib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Menimcha, Cobalt izlab yurganlar ko'p bo'ladi. Spark kimniki bu? Spark kimdan, Spark? Yine Siznikimi? Spark bo'lmasa, ikkinchi Spark tushiramiz. Yashil Spark necha so'm? Qalay, ahvol yaxshimi? Qalandarov uchun qalandarovmisan? Hey? Qalandarov emasmi deng? Qalandarga aql qilsan xullas, a? Ko'nikdanmisan? Shulardan chiqar dedim men. 18-yil Spark. Puli necha so'm? 70 million so'm. 70 million Spark. 18, a? Так, to'shalmagan, poliklari bor ekan, a? Чехол yo'q ekan, to'g'rimi? Пробег necha bo'lgan? 160 ming. Oho, 160 ming. Motor ochilmagan. Ну, metan, propan? Metan. Metanda turibdi, a? Salon qismi. Sen uying nerede? Navoiyda. Ha, Navoiyda. Birovning bolalarini o'xshatdim unda seni. Navoiyda ekan. Qalandar ekan, aqti qilma deyapman-da. Так, necha so'mga beramiz buni? Kelishib beramiz. 60 ga beramizmi? Yo'q. Necha so'm bor odam telefon ursin. Zvonib tursa kelishamiz. 60 bor odam ursin, ha? Kelishasan, Zvonib 1-2 kun tursin. ожидание bo'ladi ғой бәрі. Ava. 1 so'm, 2 so'm, 1 kun, 2 kun deganda yetmay qoladi birovlar. Telefon nomeri necha? 99dan 734 18 91. Kim deb chiqadi, oting kim? Sardor otim. Sardor ekan, aloqa chiqaverasizlar mana. Spark izlab yurganlar mana oppoq. Краска родной axir, ha? Ha? Ava. Navbatdagi avtomobilimiz ham Spark. Va alaykum salom. Qalay yo'llar bo'laversin, omon yuribsizlarmi? Pari o'zgargan ekan, ha? Navorotlar ham ko'p. Наворот lar ham ko'p. Saka disk ekan, ha? Spark. Ming jigarlar bor. 908 ming jigar. Bilganlar kommentariyga yozib berasizlar. Kimlar ham bor. Spark. Ikkinchi pozitsiya ekan bu, ha? Rul almashgan ekan, rul, ha? Yo'llar ham Rul almashgan. Elektron etib ishlanganmi? Gidro emasda, вообще мягкий bo'ladi, ha? Bizlar ham ishlasak bo'ladimi shu deb? Ishlasangiz bo'ladi, bilmam, bizga ham shu iyasi shunday deb berdi. Ha, yengilmi axir rul? Ava, rul. Elektronniy bo'lsa, вообще yengil bo'ladi-da. To'shalgan poliklari bor ekan, ha? Чехол lari bor. Necha yurgan? 190 ming. Yilıncha? 15. Краска? Eldan kapot, eldan краска. Boshqasi yo'q. Elin kapotini краска bor deydi. Kolonkalar ham original. Ya shunda salon qismi. Mana ular ham o'zgargan ekan, ha? Ava. Yaxshi qildan qo'yilgan. Saka diski. Balonlar ham toza ekan, ha? Puli necha so'm? Diskalar. Puli? Puli 58 dan kelishib beraman. General demaysan deyapman. Puli 58 dan kelishiladi, general demaysan beraman deydi. Rayonning mashinami? Ava, bering. Telefon nomericha? 90 dan. 90 mi? 93 593 98 18. 98 18. Kim degan oti? Ulug'bek. Ulug'bek deb aloqaga chiqaverasizlar. Buyunining mashina. Mana. Konditsionerlar ishlaydi, muzlab olib. Konditsioner ishlaydimi? Uy nerede? Navoiydami? Navoiyda. Bo'ladi, yo'llar bo'laversin. Rasul aka, mashina bormi? Tuni do'konchingiz chaqirib bordi-ku. Assalomu alaykum. Ha? Tuni do'konchingiz omon yuribsizmi? Xayrmi? Do'konchi omon. Kim edi anavi? Boshladi, xudo xohlasa. Так, Cobalt oppoq rang. 2025. 2025. Пробег? 100 kilometr yurmagan. 100 kilometr. Родной balonlarda. Nomer ham olib turibdi. Nomeri bor. Доверенность beramizmi? Beraman. Oyoqqa turib olgancha. Oyoqqa turib olgandan keyin otga o'tiradi-da. Ava, o'tiradi. 10 million ketadi bu mashinalar otga o'tiruvga, ha? Yana 10 million. Ne, necha so'm ketadi? 5 million ketadi. 5 million ketadimi? Nomer ham bor, 377. Qolama shu nomerda? Qoladi, ava. Shu nomer uchun bir laykni bosib berasizlar-da. Puli necha so'm? 155 million so'm. Gaz puli qaytamizmi, metan puli? Ava, metan puli. Metan puli qaytiladi ekan. O'zlarimizni rostlaganimiz mashina bilan. Oppoq rang Cobalt. Так, mынау ya, ну balon, balonda aytaman. Balon установка puli. Balon yo'q-ku axir bunda. Metan qaytsak ne qoladi bunda? Установка puli qaytmaysizmi axir? Yo'q, nomerini olib qo'yibsizlar. Toza mashina. Ha. 2025 100 kilometr hali yurdimi, 98 kilometr. Necha so'mga beramiz buni? Bittani kissaga tushgan. 155 bo'lsa beramiz. 155 bo'lsa berasiz, ha? Ha. Yetar yetmasini turasizmi? Sel turamiz. Barter bormi? Ya barter yo'q. Bular. Yo'q, ha? Joy turasiz. Ko'ramiz, u Ikki yog'dayini choy. qaraymiz. Telefon nomeri necha? 90lik. 90lik. 574 574 72 82. 72 82 ha. Yılı necha dedik bunu? 2025. 25. Mana. To'shalmagan, даже полик ham qo'yilmabdi. Qo'liga ham Chexollar qo'yilmagan. yo'q, 98 ming bo'lgan yetib turgan. 98 ming yurgan mana. Salkam 100 da shunda. 100 desak ham bor. Telefon nomerini aytdik. Yana bir Cobalt bor edi, ketdimi u? Yana bor Cobalt. Bor ha? Izi bor xullas. Izi bor. Bo'ladi, Rasul aka, sog' bo'ling. Savdogingiz bersin, yo'llar bo'lsin. Bo'ladi. Qaysi? Manami? Necha yili Cobalt? Oppoq rang. 24-yil Cobalt. Puli necha so'm? U 142 kelishamiz. 142 million. Oppoq rang. Краска da nega? Metan, setan, bo'sh balon bermaydi. Краска da nega? Краска yo'q, bir Nomeri bormi? Bor, nomeri bor. Barter bormi bunda? Bor. Telefon nomeri necha? 94dan 140 79 77. 79 77. Пробег lardan bir tushirib. Husniddin deb chiqaman. Husniddin deb chiqaverasizlar mana. Oppoq Cobalt tuzab berganlar. Mana shu nomer ishlaymi axir? Bor. Shu nomerga uraverasizlar mana 79 77. Salon qismi, marhamat, mana to'shalmagan evakuar полик lari bor. Чехол beramizmi bonusini? Beraman. 76 ming yurgan ekan a? 7000. 7 mingmi? Ha, 7600 ekan bu. 7600. Toza mashina hali. 7600 yana. Savdolashib, пробег larni tekshirib olaverasizlarda. O'zi yurgan axir a? Metallari bor. Variantlar bor axir bu, ha? Bor. Barter bor, yetmaganda turib. Mana metan nomerlari mana. Nomerni qo'yib qo'yasizlarmi, tushunmayman. 202 degan nomer ekanda. Telefon nomerini aytdik a? Variantlar bor. Husniddin deb chiqaman axir. Husniddin deb chiqadi. Cobaltlardan deb ochilib ketaveradi mana eri. Ha? Ochilib ketdi. Ochilib ketadi, shunga ayron qolaman. Telefon nomerini aytdik a? Bo'ldi, savdolanib bersin. Izi bormi mashinaning? Bormi yana? Bor. Chiqaverasiz aloqaga. Yaxshi, savdolanib bersin. Spark kimniki? Sotamizmi? Tamam, yaxshimisizlar? Spark necha so'm? 55 olib turibmiz qayta. 55 million Spark. 2012 yil. 2017 da? Ha, 55 million. Shumki bor. 4 поколение metan. Ha, Bo'sh balon. bo'sh balon ha. Ha. Nechanchi pozitsiya, ikimi? Ha. Variantlar bormi bu? Narxga sotamiz. Narxga sotuv kerak ha? Ha. Telefon nomeri necha? 88dan 448 19 20. Kim degan atim? Jahongir deb chiqaverasiz aloqa. Salon qismidan bir ayriqqani. Пробег necha dedik? 260 ming to'shalmagan evakuar полик bor. Чехол lari bor ekan, lekin almashtiruv kerak ekan ha? Ikkinchi pozitsiya. Ishima knopkalari? Shumki beton urilgan. Ikki слой mi deyman ha? 4 eshik orqada bor. Ha, shu salon qismi manaki. Chiqaverasizlar, Spark izlab bo'lganlar, tashlab qo'yasizlar. Bo'ladi, yo'llar bo'lsin. Shunday. Bozorda Cobalt ko'p. To'rt mashina bo'lsa, uchovi Cobalt bozorda mana. Bari turibdi mana xatarlashib. Ne planim shu non tovar mashinalarni tushirish niyatim edi-da. Non tovar kam bozorda bugun. Non tovarlardan ko'proq ekinglar. Labo, Gazel, traktor. Ana shunday joylardan ko'proq tushirib kerakda, Damas. Xalqqa bir foydali. Xudo xohlasa, shu Larguslardan yana bir ikki mashina tushiramizdan. Отбой etamiz. Mashina ishlarimizni ham ishlab kerak. Layklarni bosib, поддержка etib. Vaqtimiz chegaralangan. Mana shunday. Largus kimniki bu? Egasi bormi Largusning? Necha so'm Largus? Necha so'm Largus? Largus 55 million. 55 million ha? Yili necha? 2014. Motor qanday motor? Renaultmi? Ochiladimi? Ochib beraylik. 2014 Renault. Largus izlab kelganlar mana toza ekan. Kursi bilan. Bir şey bilan ha. Telefon nomerichi? 93dan 510 35 72. 35 72 ha. Ha. Degan otingiz? Variantlar ham bor. Kim degan otingiz? Qahramon. Qahramon deb aloqaga chiqaverasizlar mana. Ha. Renault motor. Так. Salon qismidan bir olamiz, xudo xohlasa buni. To'shalgan полик lari bor, чехол lari bor. 5 скорость. Пробег necha bo'libdi ekan? Ochib bering qani kiltni. Так, 624 ming yurgan ha? Ova. Общий da bu, ha? Ova. Birinchi motor, ikkinchi motor, ha? Ova. Ikkinchi motor 100, 110 kilometr yurdi. Ha, kim deb chiqadi haliqi? Qahramon deb chiqadi. Qahramon. Ikkinchi motor 100 ming, 100 ming, 110 yurgan hali, ha? Ova. Aloqaga chiqaverasizlar. Motor uyda, buni ham qo'shib beraman. Ha, bormi u da? Ova. Renault mi u da? Renault. Ha, Renault motor ekan. Honda Noskamisan? Ha, 7 места lik bu. O motorni nouskamisi bor. Qaysini? Nishetgan uydagi motor. Запчасть u. Запаска balon. Continental Cobalt'ning balonlari. Запчасть ketadi va Ya bu просто qisqa qo'ygan запаска bo'lgan. Запаска. To'rt balonni turibdi o'zini, родной. Bolalar, aloqaga chiqaverasizlar. Kim deb chiqadi aloqa? Qahramon. Qahramon aka deb chiqaverasiz aloqaga. Qahramon aka, yo'llar bo'lsin. Прицеп ham bor ekan. Kelishsa прицеп ham ketaveradi, ha? Bolalar, yo'llaringiz bo'lsin, savdolaringiz bersin. Yaxshi. Qaysi mashina? Hozir man Matiz durak, necha so'm Matiz? Matiz BTR 35 deyapmiz. 35 million, ha? Yili? 2011, 79 600 kilometr yurgan. Telefon nomeri? Parapanni 4 balonni toza qo'ydik. Parapanni tabletkani ham toza qo'ydik-da buni. Telefon nomeri? Telefon nomer 93 dan 069 60 20. Salondan biri bor ekan. Matiz. Освежить etilmagan ekan, ha? U родной, hech bo'yalib chiqmagan. To'shalgan полик lar bor, чехол yo'q ekanda. O, hammasi. Necha yurgan пробег, necha yurgan? Ko'rgazib beraman. 80 mingmi? 80 ming? O, 79 600 yaqinlashib. 80 ming ekanda salgani. Ha, shunday. 80 mingga yaqin qolibdi-da shunda. Radio aytibdi. Matizlar bo'lganligi berib qo'yasizlar. Zanglar ishlanmaganmi shunda buni? Zanglar ishlanmagan. Ishlanmagan. Родной. Родной da turibdi, ha? Balonlar ham o'rtacha qiladi ekan, toza ekan, ha, почти. Toza qo'ydik. Telefon nomerini aytdikmi? O, Kim deb chiqadi, oting kim? yana bir 93 dan 510 35 72. Kim deb chiqadi, oting kim? Davron mening otim. Davron deb Hozir akam chiqadi. kuni aytdim, Qahramon. Davron Qahramon deb chiqaverasizlar. Mana Matizlar bo'lganlar yuberaverasizlar. Bo'ladi, yo'llar bo'lsin, savdolarimiz bersin. Kapoti краска. Assalomu alaykum. Yo'llar bo'lsin. Omon Harmon, bo'lsin. Ramazonchik. Harmon, Harmon o'zingiz ham. Jentrami, qara Jentra? Jentra. Sizniki chiqarib qo'ydim Jentra. Bozorda 7 yo'q turibdi u. Ova, 18-yil. 18. Краска родной. Краска bir detalda bor, Yerda to'pda u. yerda. Yerda. U keyingi kiraylik ketdigan to'pda endi. Qirchilganmi? Ava, Poloncha so'm? 90 million. 90 million, ha? Metan, поколение metan. 90 million. Jentra izlab minakay. Telefon nomericha? 91dan 384 70 70. Variantlar bor, ha? 1-2 yetmasa, general dövrish beramiz, avtokredit berib oladi. Bor, ha? Bor, hammasi bor. Salon qismidan bir olaylik. Jentra mana. Salon qismidan mana. To'shalmagan полик lari bor, чехол lari bor ekan mana. Родной rulda turibdi. Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Uni torpedada o'zgargan o'xshaydi mana oldin светометр lari. Boshqacharoq bo'lib turibdi. Gaz bormidi bunda? Metan поколение. Metan bor, поколение. Nechalik metan? 90. Salon qismi, marhamat. Qara Jentra izlab bergan berib qo'yasizlar. Bitarincha buni? 90 million, 1-2 so'm qaytib beraman. 90 million, 1-2 so'm qaytib beraman. General dövrish ham bo'ladi, farqi yo'q. Generalni devirsam beradi ekan, 15 farqi yo'q million deydi. Avtokredit ham chiqarib beramiz. 15-20 million, misol 15 million avtokreditga chiqqanda oyna necha so'm pul to'laydi bunga? 3 millionga yetmaydi, 2 million. 3 ga yetmaydi, ha? Yetmaydi. Buning пробег i necha dedik? 180 dan sal o'tdi. 180 dan sal o'tdi, ha? Led lampochkalar qo'yilgan ekan, ha? Jonli yonatan. Bari zo'r bunaqa bo'ldi. Saka diski. Bo'ladi. Yo'llar bo'lsin, ishlaringizga omad. Savdolaringiz bersin. Qaysi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, yo'llar bo'lsin. Cobalt. Necha so'm bu Cobalt? Oppoq rang. 65 million so'm. 65. Qashqadaryo mashinami bu? Yo'q, Surxondaryo. Surxondaryomi? Balonlari boshqacha balonga, ha? Balonlari yaxshi ekan. Eski balonlar. Shu aytaman. Shu yaxshi, yaxshinidan qo'yilgan ekan bu. Ichki salon qismidan bir olaylik. To'shalmagan evakor полик lari bor, чехол lari bor ekan. Пробег 193 mi? 193 mexanik. Salon qismi. Краска ne gap? Gazi nechalik? Gazi 80lik. Gazi 80lik. Oppoq Cobalt izlab berganlar berib qo'yaverasizlar. Pul necha so'm? 65 million qo'yib kelishtirib beramiz. 65 million, ha? Yili necha dedik? 2014 yil. 14 ning Cobalt, arzon Cobalt izlaganlarga berib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Umuman расход yo'q mashina, tayyor. Telefon nomerinchi? 93 132 53 31. Kim deb chiqadi, ating kim? Rasulbek mana og'a. Rasulbek deb chiqaverasiz. Uy nerede? Uy Sarbiyda og'a. Saribiydan ekan. Shu yerda yaqin bizlarga. To'rtko'l yo'lning bo'yindami, yaqinmi? Так, yo'lni bo'yida shu. Yo'lning bo'yida ekan. To'rtko'lga boraverganda chap qo'lda bo'ladi. Yo'llar bo'lsa savdolar nasib etsin. Yaxshi. Bunga variantlar bormi? Barter. Любой mashinaga ham turib beramiz, barter, barter ha? ham turib beramiz, kredit ham chiqarib. Ketaveradi axir, ha? Bo'ladi, yo'llar bo'lsin. Yaxshi. Yaxshi, savdolar nasib etsin. Yana shunday mashinalar baholari Beruniy mashina bozorida. Karakalpog'iston, Beruniy mashina bozori. Kommentariy yozib berasizlar, qimmat, arzon. Nexiyalarni tushirdik. Bu Nexia'ni tushirmadik o'xshaydi. Mana Nexia kimniki ekan bu? Assalomu alaykum. Siznikimi? Necha so'm? 2015 yil Nexia, propanmi bu? Delta akkumulyatorlar turibdi. Gibrid. 2015 yil. 65 deydi. Краска da ne gap? 15 28 yurgan. 28 yurgan. Az yurgan, ha? 2015 yil. Mana Nexia 2 knopka. Родной Nexia izlab kelganlarga minakay to'shalmagan даже ishlari. Освежить bo'lib turibdi. Poliklar ham burungi poliklardan qo'yilgan ekan, чехол yo'q ekan. Gazi bor deydi bular. Nexia 2 izlab kelganlar, родной kerak manga deb kelganlar bo'lsa, berib qo'yasizlar minakay. Endi, по-моему, shu gaz ham bor, mana propanda turibdi mana qishda. Muammosi ketaveradi. Propan sal qimmatroq demasang. Orqasi zang tushmabdi, mana zang tushmagan даже. Minakay. 15 yilning mashina zang tushmagan. Домкрат ключ lari joyida mana. Ishlanmagan ichi minakay. Bolalar родной. Puli necha so'm buning puli? Pulini ham aytaylik. 65 million. Variant bormi bunga? Nimalar variant? Misol menda Cobalt bor. Nexia mingim kelib turibdi deydiganlarga Cobalt ustida pul beraman. Pul berasiz, ha? Almashaverasizmi? Telefon nomerini ayting. 94dan 455 50 05. 50 05, ha? Bu yerga bor 13 bu. Hozir Ya, bu 13 mi? Ha. Ha. Kelishib beramiz. Qancha yurgan bu? Bu 94 ming. 94 yurgan. Bu da ko'p yurmagan, ha? Kelishamiz uni. Buni ham kelishasiz, ha? Ya, telefon nomeri yaxshi. Shu nomer, ha? Kim deb chiqadi? O, Bahodir. Bahodir deb chiqaverasizlar. Bu da gibrid ekanda mana, ha? Shuni, shuni olib ko'r. Bu metanmi bu? Yo, metan. Metan ekanda. Turadi bir ekan. Toza akkumulyator o'xshaydi, Qozog'iston. Bo'ladi, yo'llarınız bo'lsin, savdolarınız bo'lsin. Ana shunday bugun mashin bozor, do'stlar. Layklarni bosib, kommentariya yozib, поддержка davomli, xudo xohlasa. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Bizlardan uzoqlashmanglar, поделиться etinglar kanalni. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasizlar. Mashin bozor bir qism, ikki qismdan iborat bo'ladi, ketaveradi дальше. Sog' bo'linglar. Uylaringda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlarda ko'rishik. Laykni bosinglar.